Hijrat'taki O'zbek jurnalisti İsmat Xuşev'nin Dünya O'zbekleri teleloyihasi yana efirde. Mehribon ve rahimli Alloh nomi bilan bismillah deb bugünkü dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Demek bugün 27 dekabr payshanba tongi otdi hozir Toshkentda. O'zbekistonimizda yangi kun boshlandi. Biz yashab turgan Kanadada, Shimoliy Amerika qit'asida esa chorshanba oqshomi cho'kdi. Hozir soat tungi 10dan 7 daqiqa o'tdi. Demak, bugungi dasturimizda siz eshitishingiz mumkin bo'lgan mavzular bilan tanishtiramiz. Dasturimiz avvalida dunyo o'zbeklarida e'lon qilingan ba'zi maqolalarining sharhini o'qib bermoqchimiz. Shundan boshlamoqchimiz aniqrog'i. Biz bugun dunyo o'zbeklarida Shveytsariyada istiqomat qilayotgan Bashorat Eshovaning O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga yozgan minnatdorchilik maktubini e'lon qildik. Bu maktubda Bashorat Eshova Karimov davridan buyon bedarak yo'qolgan o'g'li Ulug'bek haqida shuncha yildan buyon yonib, kuyib adolat istab kelganini, u hech qanaqangi muxolifatga, hech qanaqangi o'zbek hukumatiga, davlatiga qarshi ham, tarafdor ham emasligini, Karimov rejimiga qarshi bo'lganini, Karimov davridagi qatag'onlardan qochib Shveytsariyaga kelganini biz yaxshi bilamiz, u hamisha aytib yuradi. Bugun u O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga minnatdorchilik maktubi yozarkan, demak, uni bir guruh o'zbekistonliklar bilan birga Shavkat Mirziyoyevning yangi siyosati, O'zbekistonning yangi hukumati bir oylik muhlat bilan boshqalar qatori Bashorat Eshovani ham O'zbekistonga, o'z ona vataniga qadam ranjida qilishiga izn berganidan minnatdor bo'lib maktub yozgan. Men bugun Bashorat opa bilan gaplashdim. Ko'zlarida quvonch yoshlari bilan u kishi menga to'lib toshib prezidentga bo'lgan minnatdorchiligini bayon etarkan, lekin Toshkentda uning yashash sharoitlari yo'qligi, uning uyini Toshkent shahrining oldingi hokimi Rahmonbek Usmonov musodara qilgani, keyinchalik bu uyiga qandaydir uchastka inspektori kirib joylashib olgani va shunga o'xshash bir talay muammolarni aytdi. Lekin bulardan qat'iy nazar eng muhimi Karimov davrining eng ashaddiy tanqidchilardan biri bo'lgan Bashorat Eshovaga Mirziyoyev davriga kelib vatan darvozalari ochildi. Agar meni tinglab turgan vatandoshlarning yodida bo'lsa, men Toshkentdan qaytib kelgan oxirgi marta emas, bundan oldingi safar kelganimda qaytib, men O'zbekistonda juda katta o'zgarishlar bo'layotganini, xususan xorijdagi vatandoshlarga nisbatan O'zbekiston hukumatining munosabati o'zgarib borayotganini yaxshi tomonga hikoya qilarkanman, aytarkanman. Aynan Bashorat Eshova va Dilobar Erkinzodalarga ham erta bir kun O'zbekiston o'z darvozalarini ochishini aytgan edim. Bashorat qilgan emas edim, men bilardim, men aytgan edim, orzu qilgan edim. Chunki men Dilobar Erkinzodani ham
yaxshi bilaman. Bashorat opani ham yaxshi bilaman. Bu ikki ona, bu ikki ajoyib ayol, bu ikki ajoyib singlimiz, biri singlimiz, biri opamiz. Bularning ko'ngli nihoyatda toza. Bular O'zbekistonga, vatanparvar o'zbek xalqiga juda katta mehribor, O'zbekistonimizni jonidan ham ortiq suyadigan ajoyib ayollar bular. Men shularni yaxshi bilganim uchun ham hali u paytda hech qanaqangi ijobiy o'zgarishlar bo'lmay turib men mana shu gaplarni aytgan edim. Chunki Bashorat opaning muhojirotga yuz tutishida uning o'g'li Ulug'bekning hibsga olinishi, hibsdan chiqarilgan paytda kutilmaganda koloniyada to'stopalon bo'lib vertolyotda Toshkentdan harbiylar kelib va koloniya boshlig'i uyushtirgan isyonni bostirib, boshliq bilan birga Bashorat opaning o'g'illari, turma boshlig'i bilan birga Bashorat opaning o'g'illari Ulug'bekni ham hibsga olib, endi erta-indin qamoqdan ozod bo'lib uyiga ketishi mumkin bo'lgan, ketishi aniq bo'lgan yoshgina yigitni hibsga olib, uni turma boshlig'i bilan birgalikda til biriktirib, shu isyonni ko'targanlikda va u yerdagi qandaydir bir avtoritetni o'ldirganlikda ayblashadi va uni o'limga hukm qilishadi. Lekin opaning hanuzga qadar qilgan nolayi iltijolari ish bermaydi. Ulug'bek o'ligmi, tirigmi, barhayotmi yoki bu dunyoda yo'qmi, sho'rlik onaizor hanuz bilolmay dog'da. Men Bashorat opaning ana shu dardu hasratlari haqida u kishi bilan uzoq suhbatlardan keyin Bashorat opaning istiroblari nomli bir maqola e'lon qilganman. U maqolada o'g'illari Ulug'bekning nima uchun qamalgani, xo'p, mayli bezorilik, mayda bezorilik qilibdi, qamalibdi, lekin u 3-6 oyda qamoqdan chiqib ketadigan ish edi, bezorilik edi. Opa bularni tan oladi, o'g'li shuhlik qilganini, qandaydir guruhlarga adashib qolganini opa biladi va tan ham oladi. Lekin bu adashuv, bu sho'xlik va beboshlik, bu yoshlik Ulug'bekni bir umr qamoqxonaga mixlab, alal oqibat uning otuvga hukm qilinishiga asos bo'lolmaydi-ku. Biz Karimov bilan Mirziyoyev davri orasidagi farqni hibsdagilar qismati bilan ko'rsatib berarkanmiz. Men o'zimni Karimov zindonlarida kim qancha yotdi nomli maqolalar turkumini nazarda tutyapman. Biz bu maqolalarning 6-sini e'lon qildik. 7-sini e'lon qilish arafasidamiz, agar 8-sisi bo'lmasa. Va u maqolani siz bugun yo erta davomini o'qiysiz. Demak, yana Bashorat Eshvaning o'g'li qismatiga qaytamiz. Va men Toshkentda bo'lganimda Sergey Mayorov bilan uchrashganman. Bashorat opaga ham Sergey Mayorovni men taklif qilgan edim. Xususan Bobomurod Abdullayevni, jasoratli o'zbek jurnalisti Bobomurod Abdullayevni, Usmon Haqnazarov nomi bilan maqolalar yozib, butun O'zbekistonni 20-27 yil davomida zir titratgan otash qalb jurnalistni himoya qilgan Sergey Mayorovni men Bashorat opaga tavsiya qilgan edim va Bashorat opa Sergey Mayorov bilan gaplashib o'zaro shartnomalar tuzganidan keyin men Toshkentga borganimda u bilan uchrashib gaplashdim. Sergey Mayorov o'shanda menga kerakli idoralarga rasmiy murojaat qilganini va ular Bashorat Eshvaning o'g'li Ulug'bekning taqdiri haqida biror ma'lumot berishlariga umid qilgan edi, lekin keyinchalik bu umidlar oqlanmadi. Hanuz
Bashorat opaning o'g'li Ulug'bek otilganmi, otilmaganmi? Ichki ishlar vazirligi, hibsxona, qamoqxonalar mutasaddilari, prokuratura, oliy sud va barcha sudlov va hukm qiladigan idoralar to hanuz opaga aniq tiniq javob berolmayaptilar. Balkim shularni hisobga olib O'zbek hukumatda yoki opaga aniq bir qaror qilishgan shekilli ular birgalashib opaga bir ma'lumot tayyorlashgan shekilli opani O'zbekistonga taklif qilishyapti. Endi borish, qachon borish masalasini opa hal qiladi. U hozir sog'lig'i yaxshi emasligini davolanayotganligini, kurs lechenie kurslari olayotganligini menga aytdilar. Demak, bu endi Bashorat Eshevaning ixtiyorida. Lekin eng muhimi O'zbekistonda muzlar eriyapti. Eng muhimi O'zbekistonda uzoq yillardan buyon domdarasiz yo'qolgan zindonlarda odamlarning taqdiriga oydinlik kiritilyapti. Men o'tgan o'sha sizga aytdim, boya eslatdim, Bashorat Eshva bilan birga Dilobar Erkinzoda haqida men aniq aytgan edim va bu singlimiz ham erta bir kun O'zbekistonga boradi deb ishonch bilan aytgan edim va men bugun ham ishonch bilan aytamanki, Dilobar Erkinzoda ham erta bir kun xuddi Bashorat Eshvaga o'xshab O'zbekistonga borish imkoniga ega bo'ladi. Dilobarning akasi Iskandar Xudoyberganov mana 16 yildirki O'zbekiston zindonlarida azob chekmoqda. U ayni kunlarda siz meni eshitib turgan mana shu muborak damda O'zbekistonda ertalab soat bugun payshanba tongida 27 dekabr kuni ertalab soat 8 dan 18 daqiqa o'tgan mana shu muborak damlarda Jasliqdagi O'zbekistonning eng dahshatli turmalaridan zindonlardan biri Jasliqda bugun Erkin Iskandar Xudoyberganov, Erkin akaning o'g'illari Iskandar Xudoyberganov, Dilovarning akasi 16 yilga qadam qo'ydi uning qamalgani. Uni Toshkent portlashlariga aloqadorlikda hibsga olishgan. Lekin hech qanaqangi aybi isbotlanmagan. Men Dilobarning akasi Iskandar Xudoyberganov haqida umrbod qamalganlar ruknosida mana shu Ismat Xushov bilan yuzma-yuzda maxsus bir dastur tayyorlaganman va uning aybi borligiga men shaxsan ishonmayman. Jurnalist sifatida men u haqdagi barcha materiallarni ko'zdan kechirganman. Davr qatag'on davri edi. Zulm Karimov zulmi edi va 2 yilki O'zbekiston hokimiyati rahbariyati almashgan ekan, lekin huquq tartibot idoralarida hanuz mana shunaqangi adolatsiz ravishda hibsga olinganlar taqdiriga oydinlik kiritilmayotgani bizni hanuz tashvishlantiradi. Dilobar Erkinzoda, uning otasi, onalari, bular ajoyib bir oila. Dilobarning otalari Erkin Xudoyberganov, agar adashmasam, uzoq yillar O'zbekiston radiosida mehnat qilgan va farzandlariga bo'lgan bu adolatsizlik bois ular alal oqibat xorijga yuz tutishga majbur bo'lganlar. Ular o'z vatanlaridan quvib, siqib chiqarilganlar. Ular o'z o'g'illariga nisbatan davlat va hukumat idoralari olib borgan nohaqlikka, adolatsizlikka qarshi bosh ko'targanlar. Siyosatga yoki hukumatga, davlatga qarshi emas. Ana shu siyosat, ana shu hukumat va ana shu davlat olib borayotgan qatag'on siyosatga, adolatsiz
siyosatga xususan o'z farzandlari Iskandar Xudoybergenovni nohaq ayblaganlariga qarshi ota sifatida, ona sifatida va singil sifatida bosh ko'targanlarki, biz buni tabiiy va to'g'ri deb qabul qilamiz. Agar sen ota bo'lib, ona bo'lib, singil bo'lib o'z jigaringni nohaq qamalganini bilsang, nega bosh ko'tarmasliging kerak? Nega uni himoya qilmasliging kerak? Biz ana shuni bilib, o'z dasturlarimizda Iskandar Xudoybergenov haqida gapirdik va qancha tez u hibsdan ozod qilinsa, O'zbekiston prezidenti olib borayotgan siyosat shuncha tez odamlarni o'ziga maftun qila oladi xalqparvarligi va adolatparvarligi bilan. Dilobar ham Sergey Mayorovni o'ziga advokat qilib olgan. Men Toshkentda bo'lganimda Dilobarning akasi Iskandar Xudoybergenov masalasida ham Sergey Mayorov bilan gaplashganman. Ne baxtki, men gaplashgan mahal Sergey Mayorov men kuni kecha Qoraqalpog'istondan uchib keldi. Men Jasliqda Iskandar bilan uchrashdim deganida men o'rnimdan turib Sergey Mayorovni quchoqlab olgan edim. Demak, u sog' salomat, hammasi joyida. O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlarni Sergey Mayorov aytgan, oldinlar umuman oldiga odam kirish mumkin bo'lmagan holatdagi abadiy qamoqqa hukm qilingan Iskandar Xudoybergenovning taqdiriga oydinlik kiritiladi va u erta-indin tez kunlarda ozodlikka chiqadi deb negadir mening ishongim keladi. Men bu ishonchni bugun meni ko'rib turgan Shvetsiyadagi Erkinzoda va uning ota-onalariga ham aytmoqchiman. Yangi yilda 2019-yilda ilohim Bashorat opa ham o'z farzandi Ulug'bek bilan bedarak yo'qolgan Ulug'bek bilan Dilobarning ota-onalari va Dilobarning o'zi ham o'z jigarlari Iskandar Xudoybergenov bilan didor ko'rishish baxtiga erishsinlar va yangi yil bu mushfiq singillarimga, bu ajoyib oilaga o'z yaqinlari bilan didorlashish baxtini va imkonini berishini yaratgan egamdan so'rab qolaman. Aziz do'stlar, eslatib o'taman, siz muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Kanadaning Toronto shahridan o'zbek tilida olib borayotgan mualliflik dasturini tomosha qilyapsiz. Biz bugun Shveytsariyada istiqomat qilayotgan uzoq yillardan buyon Karimov rejimini qarg'ab kelgan onaizorning oxun nolalari bugun Mirziyoyev davriga kelib oliy O'zbekiston rahbariyatiga yetganini va o'zbek hukumati Shavkat Mirziyoyev hukumati Bashorat Eshvani O'zbekistonga bir oylik muhlatga taklif qilganini sizga e'lon qilmoqchimiz. Bugun dunyo o'zbeklarida demak Bashorat Eshvaning O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga yozgan minnatdorchilik maktubi e'lon qilindi. Biz ana shu maktubni sharhlab Bashorat Eshvaning O'zbekistonga qilinajak yaqindagi safari va keyingi yilda bu baxt Dilobar Erkinzoda va uning ota-onasiga ham nasib etishini, ular ham O'zbekistonga tashrif buyurib, abadiy qamoqqa hukm qilingan adolatsiz ravishda nohaq tuhmatlar bilan o'g'illari Iskandar Xudoybergenovni sog' salomat ko'rib bag'rlariga bosib adolat tantanasini ko'rish bir baxti ularga nasib etishini biz yana bir bor ularga tilab qolamiz. Demak aziz do'stlar, va yana eslatib o'tmoqchimanki, men Toshkentdagi safarlarimning biridan qaytganimdan keyin mana shu teledasturlarim orqali kutilmaganda erta bir kun Bashorat Eshova va Dilobar Erkinzodalar O'zbekistonga borishlari mumkin deb aytgan edim. O'shanda menga juda ko'p xatlar keldi. Ikki dunyoda ham bu aytganing bo'lmaydi deb. Bugun mana ko'rib turibsizki, rasmiy Toshkent Bashorat Eshovani
bir oylik muhlat bilan O'zbekistonga taklif qildi. Men kechirasiz, hozir prямой ko'rsatuv qilyapman, uzr, keyin o'zim bog'lanaman siz bilan. Maylimi? Yo'q, jo'natasiz. Aziz do'stlar, demak uzr, hayot to'xtab qolmasligi kerak. Ismat Xushov to'g'ridan to'g'ri ko'rsatib o'borar ekan, hayot to'xtab qolmasligi kerak. Bizni hayot telefonlar, ijtimoiy tarmoqlar, Skype'lar orqali bu dunyoga albatta bog'lab turish kerak. O'chib qolmasligimiz kerak, o'chirib qo'ymasligimiz kerak. Bizni istagan odam istagan paytda topa olishi kerak. Demak aziz do'stlar, endi biz bugun aytmoqchi bo'lgan eng asosiy mavzuga, asosiy mavzudan yana bir asosiy mavzuga o'tamiz. Demak, Shavkat Mirziyoyevni biz qancha ko'p maqtamaylik, bizga qancha ko'p malomat kelmasin, maddohsan, muttahamsan, odam emassan. Ismat Xushov yozyapti. Shavkat Mirziyoyev ham erta bir kun sen ham yo'q bo'lasan degan juda ko'p xatlar kelganda men spokoyniy turib, uravnaveshenniy deydi rus tilida. Hamesha aytganmanki, haqorat qilmang, shu gapni ham mayli o'qib beraman, faqat qo'pollik qilmang, bu beandisha gaplarni, behayo so'zlarni yozish odam o'zining siyosiy raqibiga yoki ko'rolmaydigan odamiga, bu uni ojizligidan, bu uni shurlik bir banda ekanligidan dalolat. Siz men bilan muloqot qiling, beparda, behayo so'zlarni, bu ojiz odamlarni nimasi, og'ziga erk berish. Siz men bilan bemalol gapingizni yozing, odob bilan yozing, lekin dabdalamni chiqaring, men uni o'qib beraman deyman hamesha. Mana o'shalarga aytmoqchiman, ko'zingizni kattaroq ochib meni yaxshiroq tomosha qiling va qulog'ingizdagi taxtalarni olib qo'yib eshiting. Bir umr O'zbekistonda adolat yo'q deb dod deb ikki qo'li Karimov tuzumining yaqasida bo'lgan Bashorat Eshevaga bugun O'zbekiston o'z darvozalarini ochgani haqidagi xabarimni eshitdingiz. Demak aziz do'stlar, bugun men endi mana bizni kutib yurganlar stol atrofida jam bo'lib, bizni bu dasturlarimizni hozir 10 minglab, 100 minglab odamlar tomosha qilayotganiga meni zarracha shubham yo'q. O'zbekistondan kelayotgan juda ko'p xabarlar, meni hozir juda ko'p mulozimlar, oliy rahbariyat mulozimlari, Xorazmdagi Ahmadjon akadan tortib, Ahmad Otajonov emas, u kishi Toshkentda, men Xorazmda boshqa bir Ahmed akamiz bugun men telefonda gaplashdimdan tortib, Toshkent viloyatidagi Abubakir Xudoyqulov, Abror Mavlonov kabi bir tadbirkor ukamizdan tortib, Sherzod degan bir ajoyib Shavkat Mirziyoyevga juda sadoqatli mulozim ukam bor, uni kimligini hali aytmayman. Juda ko'p sohada ishlaydigan odamlarim bor. Ular menga har safar, har kun qanday kiyinganim, qanday galstuk taqqanim, kayfiyatim nima uchun yo yaxshi yo yomonligini, meni ko'rinishlarim haqida, gap so'zlarim va munosabatlar haqida o'z fikrlarini aytib turadigan juda ko'p odamlarim bor. Hatto ular butun dunyoda, nafaqat O'zbekistonda, Krasnoyarsk o'lkasida 70 yoshlarga borgan, lekin hali yosh va g'ayratli Shermatov Tohirjon degan bir qadirdonim bor. U kishi juda ko'p videolar yuboribdi. Butun Krasnoyarskda bizni haliga qilib shu videolarga olib, Krasnoyarskdagi bozorlar, magazinlar, o'zbeklar ishlaydigan joylar, oshxonalar, o'zbek vatandoshlari rahbarlik qilayotgan magazinlar, produkta magazinlari butun meva-chevalarga to'lib ketgan qish paytida ham va boshqa joylardan videolar olib, u kishi o'sha yerdagi vatandoshlarimiz qalbiga men olib borayotgan ko'rsatuvlarning g'oyalarini
singdirib O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan ajoyib yangiliklarni tarannum etishda o'z hissasini qo'shib kelyaptilar. Bular juda ko'p, ularning hammasini mana yod bilyapman ismi palmiyalarga qadar. Shu qadar muxlislarimiz juda ko'p. Salim Allayev Rossiyadan O'zbekistonga safar qildi va boshqa Otabek Toshev Norvegiyadan bizni ko'rib turgan juda ko'p do'stlarimiz, Toshpo'lat Yo'ldoshev Amerika Qo'shma Shtatlaridan hamisha menga bu dasturlarim haqida, Sharof Ubaydullayev Toshkentdan va ularning juda ko'plari bor, aytib o'tirmayman, o'z fikrlarini aytib turishadi. Demak, esdan chiqarmang, bizni hozir butun dunyo bo'ylab 100 minglab kishilar tomosha qilishyapti. Menga savollaringiz bo'lsa, mana shu mana o'ng tarafda butun odamlarning nimasi chiqib turibdi menda. Shularni nimalarini yozing, savollar bo'lsa men javob beraman. Firuza Rustamova singlim bir savol beribdilar. Men birrov ko'z yugurtiraman har safar YouTube'dagi Ismat Xo'shev telekanalida nima uchun shu yaxshi ishlamaydigan kadrlarni Mirziyoyev almashtirmayapti deb men unga ham hali javob beraman. To'g'ri savol. Va yana bir savolni berishibdiki, nima uchun Rustam Inoyatovni hibsga olmayapti Mirziyoyevni? Men bunga ham javob beraman aziz do'stlar. Demak, asosiy nimamizga o'tamiz. Xullas men biroz xafa bo'ldim bugun O'zbekistondagi ba'zi hamkasb akalarimizdan, xususan O'zbekiston axborot agentligi rahbari Abu Said Kuchimovdan. Nima uchun xafa bo'lganimni men hozir sizga aytib beraman. Demak, men bugun Abu Said aka ajoyib inson o'zi. Biz u kishini yaxshi ko'ramiz, lekin yaxshi ko'rish o'z yo'lida, ajoyib inson bo'lish o'z yo'lida, lekin bu dunyoda oliy rahbariyatga yaqinlashsang, prezident senga sal e'tibor qilsa, har qanaqangi yaxshi odam ham aynib qolar ekan va aynib qolishini biz bilardik. Lekin Abu Said Kuchimovning aynib qolishini hech ikki dunyoda ham xayolimizga keltirmagan edik. Mayli, bu haqda keyin. Avval men Abu Said Kuchimovga bugun bir ochiq xat e'lon qildim. E'tiroz va malomatlarimni shu maktubda bitdim. Men shuni sizga o'qib bermoqchiman. O'zbekiston axborot agentligi direktori Abu Said Kuchimovga dunyo o'zbeklari bosh muharriri Ismat Xo'shevdan. Bir oy muqaddam O'zbekiston axborot agentligi o'z muxbiri Anvar Tojiyev imzosi bilan Sharof Rashidovning sirli vafoti nomli maqola e'lon qilgan edi. Maqola boshdan oyoq biz bundan 4 yil muqaddam e'lon qilgan Sharof Rashidovning sirli o'limi va uning achchiq saboqlari haqida nomli maqolada ko'tarilgan voqea va hodisalar, fakt va dalillarning aynan o'zi ekanini bilsak-da, O'zA bunga albatta izoh berar va bizdan uzr so'rar deb kutdik. Lekin bugun Daryo nashri O'zAning o'sha bizdan ko'chirilgan va boshqa muallif nomi bilan chop etilgan maqolasini e'lon qilganidan keyin O'zAning bu plagiatligi, ya'ni ko'chirmachiligi, bu yuzsizligiga javob berishga qaror qildik. Umuman keyingi paytlarda O'zbekiston axborot agentligi nafaqat bizning Sharof Rashidov haqidagi maqolamizni, balki boshqa maqolalarimizdagi g'oya va mazmunlarni ham o'ziniki qilib olib, o'g'irlab kun ko'ra boshladi. Yaqinda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasiga qabul qilingan ijodkorlar Shukrullo Gulchehra Nurullayeva, Sharof Ubaydullayev va Mamadali Mahmudovlarning har biri haqida biz uzoq yillardan buyon ularning muborak nomini oqlash va xalqimizga qaytarib berish haqida qator maqola va suhbatlar. Shukrullo boboning 94-chi bahori, ikki buyuk shaxs prezident Mirziyoyev va Shukrullo domlalar albatta uchrashishi kerak. Ismat Xo'shev bilan yuzma-yuz Shukrullo domla xonadonida, Ismat Xo'shev bilan yuzma-yuz Gulchehra Nurullayeva xonadonida, Sharof Ubaydullayev qachongacha ishsiz yuradi, Sharof Ubaydullayev o'z sohasiga qaytishi kerak, bizning ko'chada ham bayram bo'lajak,
yozuvchi Mamadali Mahmudovga esimdan telefon qilishdi. Mamadali Mahmudovdan qo'lingni tort. Mamadali Mahmudovga yordam beraylik. Mamadali Mahmudov oqlanishi kerak nomli intervyu va lavhalar e'lon qilib keldik. Lekin g'albir suvdan olinib, xirmon ko'tarilganda bu maqola va suhbatlar ilk bor chop etilgan dunyo o'zbeklari bir chetda qolib, hurmat va ehtirom, rahmat va xush kalomlar bari O'zAga o'tib ketdi. O'zA direktori Abdusaid Kuchimovning o'zini ham biz shu paytga qadar Karimov davrining turli tazyiq va ta'qiblaridan baholi qudrat himoya qilib kelgan edik. Lekin biz shu paytga qadar hurmat qilib kelgan bu akamiz O'zA direktori bo'lib olgach, bizning yuzimizga oyoq qo'yib, barcha ijodiy yutuqlarimizni birin-ketin o'ziniki qilib ola boshladi. Biz haqiqiy va ko'ngli toza ijod ahliga mutlaqo yarashmaydigan bunday yuzsizlikni boshqa talantsiz gumrohlardan kutsak ham, lekin iymon diyonatli mulozim, halol va iste'dodli yozuvchi akamiz Abdusaid Kuchimovdan umuman kutmagan edik. Biz Sarof Rashidovning sirli o'limi haqida 2014-yilda nashrimizda e'lon qilingan maqola dohil yuqorida tilga olingan barcha ijod namunalarini qayta chop etib, O'zA va uning rahbari olib borayotgan siyosiy ko'rlik va ijodiy o'g'irlik haqida keng jamoatchilikka bildirib qo'yishni istadik va lozim topdik. Ismat Xushov, Dunyo O'zbeklari bosh muharriri, 26 dekabr 2018 yil Toronto shahri, Kanada. Demak, bu dunyoda "Davайте жить дружно, ребята" degan bir gap bor. Hech iloji yo'q ekanda inoq bo'lib yashashdi. Hammamizning maqsadimiz bitta, Abdusaid aka. Bilasiz, siz urildingiz, surildingiz, Karimov davrida ko'p jabr chekdingiz. O'zbekiston televideniyasida siz qanday faoliyat olib borganingizni, kimlarni ranjitib, kimlarni atrofingizga yiqqaningizni va u gap-so'zlarni biz endi mayli gapirib o'tirmaylik. Lekin siz ham o'zingiz nohaqlik nimaligini yaxshi bilgan odamsiz. Men sizni kamtar va kamsuqum, eng muhimi iymon e'tiqodli va undan ham muhimi adolatparvar inson deb bilganman shu paytgacha. O'sha Ismat Xushov hali Islom Karimov saltanatiga yaqin yurgan suronli damlarda, kitobdagi o'sha Minchinor restoranida siz hali hech kim bilmagan, hech kim bir tinga olmagan Lenin uchquni gazetasining muharriri bo'lgan paytda rafiqangiz bilan bir piyola choy ichgan damdan boshlab sizni va rafiqangiz ikkovlaringiz bizni rayonimizda o'sha yerda bir piyola choy ichgan damdan buyon men sizni aka deb kelganman. Kecha Toshkentda borganda ham juda chiroyli suhbatlar qurdik. Lekin siz u yoki bu masalada menga aytgan izohlar o'z isbotini topmadi. Bu izohlar nimaligini siz yaxshi bilasiz. Men uni hozir bitta oshkor aytib o'tirmayman, lekin vaqt kelsa men nafaqat bularni, men boshqa gaplarni ham halicha oshkor qilib aytaman. Unga hali vaqt bor. Eng muhimi bugun biz siz bilan o'z munosabatlarimizni gaplashib olaylik. Siz menga telefondan aytdingiz. Ismatjon, bu oqlanganlarda asosan siz boshladingiz. Bu sizni xizmatingiz dedingiz. Men sizga yo aka rahmat. Davri vaqti shu vaqt ekan, demak, deb qo'ydim. Har qalay ichimdan juda quvondim. Lekin menga bu gapni aytish bilan cheklanmang siz. Nimaga O'zAda o'zingiz rahbarlik qilayotgan mana bu axborot vositasi orqali bu gapni aytmaysiz, yozmaysiz? Bir paytlar Dunyo O'zbeklar ko'tarib chiqqan edi buni. Mana shu Ismat Xushov olib chiqqan mavzularni bugun davlat rahbarimiz mana e'tiborga olyapti. Yoki deb bir odamni nonini qanday qilib men pishirgan nonni siz yeb ketasiz? Men unaqa haligi latta haligi nima emasman, haligi nima deydi, haligi o'z nonini birovga yedirib qo'yadigan, o'z haq huquqini bilmaydigan bir latta chaynar, bir haligi qanaqadir bir tutruqsiz odamlar bo'ladi. Yo'q, men o'z haq huquqimni
juda yaxshi biladigan va kerak bo'lsa shunday chang solib sizdan va sizdan ham kattarog'idan tortib oladigan yigitman. Sizlar men bilan o'ynashmanglar. Sharof Rashidovning qarang uni sarlavasini ham manikidan o'g'irlab olgan. A Sharof Rashidovni nomiga sizlar haligi choplab yurganda biz uni himoya qilib chiqqanmiz bundan 5 yil muqaddam. Ana arxivga qarang turibdi. Bugun uyalmay netmay men yozgan maqolani e'lon qilib, bir tayiga izoh berish mumkin edi-ku. Bu fikrlar eng avvalo taniqli o'zbek jurnalisti Ismat Xushov tomonidan dunyo o'zbeklarida chop etilgan deb bittagina haligi qilib qo'yish qiyinmidi? Shu uchun ijodda bu narsa kechirilmaydi. Hayotda ehtimol kechirilar. Biz siz bilan ko'rishganda ehtimol yana quchoqlashib so'rasharmiz, lekin ijodga xiyonat qilmaslik kerak. Men sizni ijodingizga xiyonat qilmasligim kerak, siz mening ijodimga. Bu men tomonimdan yozilgan maqolalar. Men bu maqolalarni yozganda hali Karimov davri edi. Men bu maqolalarni yozganda hali bu gaplarni aytishga mumkin emas edi O'zbekistonda. Insof bo'lish kerak odamda salgina. Oson bo'lganmidi menga? O'sha paytlarda Karimovday ajdahoni maqtab bu yerdan turib bu gaplarni yozib e'lon qilish. Men diplomatlik qilganman. Juda ko'p luttivozlar meni haligiligida ayblaydi. Men juda hushyor bo'lib, lekin o'z gapimni hamesha aytib keldim. Karimovga ham, Inoyatovga ham. Buni siz ham yaxshi bilasiz, atrofingizdagilar ham yaxshi biladi. Hey, tepada o'tirgan luttivozlar ham yaxshi biladi. Men hali Mirziyoyev yonidagi mashinniklarga ham, luttivozlarga hali qaytaman. O'zbek matbuoti kimlarning qo'lida qoldi? Men sizni Abdusayt aka O'zani jonlantira boshlaganingizda birinchi ijobiy maqolani men yozganman. Bilasiz. Shotirlari sizga yetkazgan. Va ikkinchi, uchinchi ijobiy maqolani ham men yozganman. Hozirgacha O'za haqida men yozgan tahliliy ijobiy maqolada birorta nashr sizni yozib tabriklagani ham yo'q, sizga minnatdorchilik ham bildirgan yo'q. Shu qilgan yaxshiliklarimga javobmi bu? Nima deb tushunish mumkin buni? Yo Ismat Xushov har istagan paytda O'zbekistonga kelib ketyapti, shunga kifoya deb o'ylayapsizlarmi? Amallaringiz birgalashib. Au innamaydi, uni qancha haligi qilsak ham darvozani ochib qo'yamiz deb o'ylayapsizlarmi? Meni Shavkat Mirziyoyevga ochiq xat bilan murojaat qilishga majbur qilmanglar. Sizga ham bu taalluqli va ana tepada o'tirgan luttivozlaringizga ham taalluqli. Sizlar Shavkat Mirziyoyevga tarafdor bo'lgan ijod ahlini ko'kragidan itarmanglar. Prezidentni bizga, bizni prezidentga dushman qilib qo'ymanglar. Bu sizga va sizning atrofingizdagi bir guruh hamkasblaringizga va yana ba'zi idora mas'ullariga taalluqli. Bu davrlar o'tib ketdi. Shuning uchun давайте жить дружно, ребята. Kerak emas bunaqa kimni Ismat Xushovni haqini o'g'irlashlariga yo'l qo'ymayman. Ijodda bu narsa kechirilmaydi. Shuning uchun Ninato Napale dedi-yu. Biz siz haqizda materiallar bera boshladik. O'qiyotgandirsiz. Nima uchun bu maqolalarni bera boshladim, sezmadingizmi? VIP parvardigor dedilar. Mayli men shantaj qilmay. Lekin har qalay diqqat bilan o'qib borsangiz, dunyo o'zbeklarida juda go'zal narsalar e'lon qilinadi yaqin kunlarda. Bugun o'zi kecha boshladik biz. Sizni butun hayotingizni, ham yaxshi, ham yomon tomonlaringizni lupa
orqali tekshirib yozgan maqolalarini biz yana qayta chop etamiz va yana yangi maqolalar, xususan G'afford Hotamovning romanidan hali olib qo'yilgan, hali hech qayerda e'lon qilinmagan siz haqingizdagi qismlar e'lon qilinadi. Qimmat topasam deydi bu dunyoda. Qo'lingizdan kelsa men haqimda siz ham e'lon qiling. O'zada o'tiribsiz mana. Jurnalistlaringizga topshiriq bering. Men sizdan o'z haqimni talab qilib murojaat qilyapman. Lutfvozlikka chek qo'ying. Aziz do'stlar, siz O'zbekistondan 10 minglab, ehtimol 100 minglab kilometr olis masofada joylashgan Kanadaning Toronto shahridan muhojiratdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning mualliflik dasturini tomosha qilyapsiz. Bu dunyoda men hamisha ko'nglimdagi gaplarni o'z muxlislarim bilan baham ko'radigan yigitman. Men boshqacha yasha olmayman. Xafa bo'lsam xafaligimni, xursand bo'lsam xursandligimni bildirib yuradigan odamman. Men ana shunday mulozimlar O'zbekiston oliy rahbariyatiga kelishini istardim. Lekin ming afsuski Karimov davrida ham, Mirziyoyev davrida ham bunaqa odamlarga rahbarlik darvozalari yopib qo'yilar ekan. Ana shunday odamlar kelsagina dunyoda adolatsizlik bo'lmaydi, kamroq bo'ladi. Endi mana bu boyaki Firuza singlimizni savoliga men o'tayapman. Firuza Rustamova, nega bu kadrlarni almashtirmaydi prezident deyapti. Prezidentga mayli, biz prezidentga keyingi yilga o'tamiz hali. Prezidentga ham o'tish kerak bo'lsa o'tamiz. Hozircha biz uni atrofidagilarni muhokama qilib turaylik. Demak, kadrlar masalasi. Biz bu masalani yana hozir cho'zilib ketmasin, 45 minutga yaqinlashib qoldi. Demak, biz bu masalani keyingi dasturlarimizga qoldiramiz. Biz hozir ancha hayajonlandik, g'azablandik, nafratlandik ba'zi kishilardan. Siyosiy o'yinlarni qarang, Kanadada turgan, hech kim bilan ishi bo'lmagan, tinchgina ijodini qilib yurgan xayrxoh bir odamni ham O'zbekiston rahbariga dushman qilib qo'yishni istashadi ba'zi lutfvozlar. Qarang, tinchgina yuramiz. Shu notinch bo'lishimiz kerak shekillida bizlar bitta tinch turmay, shu ba'zi Mirziyoyevni muxoliflari kabi tosh otib turishimiz kerak sizlarcha Toshkentga. Shunda sizlar ko'ngillar joyiga tushadi, nazarimda. Ismat Xushovni shu yilga burmoqchimisizlar? Nima qilmoqchisizlar? Buni nima deb tushunish mumkin? Ha? Yo Mirziyoyevni oyog'i ostida Ismat Xushovni qo'li bilan yangi-yangi minalarni portlashini istayapsizlarmi? Portlatishda. Xato qilasiz. Menga o'tmas bu, boshqaga o'tar ehtimol. Lekin umuman bu xatarli yo'l. Bundan qayting. Bu nafaqat Abu Said Ko'chimovga. Bu prezidentni yonida turgan, o'zbek matbuotini nazorat qilib turgan yangi rahbarlarga ham taalluqli. Xususan Xayriddinning o'sha yerda hali ham o'ralashib yurgan ba'zi shotirlarga taalluqli bu gaplar. Va birinchi o'rinda Salim Ashurovga taalluqli bu gaplar. Chunki o'zbek matbuotini hozir mana shu adolatli, diyonatli biz deb bilardik bir paytlar. Kamtar va kamsuqum yigit hozir nazorat qilyapti. Lekin bu nazorat bizda ancha shubha va xavotirlar uyg'otmoqda. Aziz do'stlar, siz bugungi dasturimizni demak, mana shu yerda biz tugatamiz va dasturimizni odatdagidek bir sher bilan
yakullaymiz. Demak, she'r shunday mavzudan kelib chiqib donishmand ustozimiz Abdulla Oripov men bugun sizga hikoya qilgan nohaqliklarni juda ko'p ko'rgan shekildida. Shu she'r bilan bugun yakunlasak, ne tong, ne baxt bayo, ne kulfat bu. Tingla, bu abadiy sado bo'ladi. Gadoning dushmani gado bo'ladi. Ikkovi bir-birin yigunicha to o'rtada bu dunyo ado bo'ladi. Shu kerakmi sizlarga, aziz do'stlarim? Umringizda ig'vo va bo'xtonlar bilan, ig'volar bilan o'tkazish kerakmi? Men o'z hamkasblarimga murojaat qilyapman. Yana bir bor eslatib o'tayapman. Abdulla aka ulug' daho inson ekan. Qarang, gadoning dushmani gado bo'ladi. Tingla, bu abadiy sado bo'ladi. Gadoning dushmani gado bo'ladi. Ikkovi bir-birin yigunicha to bu dunyo o'rtada ado bo'ladi. Mana sizga hayot. Omon bo'ling aziz do'stlarim va g'animlarim.